assalomu alaykum azizlar qadrli fors tili ixlosmandlari darslarimizni davom ettiramiz bugun navbat yettinchi darsimizga darsi haftom va agar tayyor bo'lsangiz darsimizni boshlaymiz Xop, bugun biz siz bilan 6 ta harfni o'tamiz alifboni o'rganishni albatta davom ettiramiz bugungi o'tadigan harflarimiz demak birinchi harfimiz sin harfi bu fors tilida s tovushini ifodalaydi keyingisi shin deb nomlanadi va bu sh tovushini ifodalaydi va undan keyingi harfimiz sot bu ham demak s fonemasini ifodalaydi ko'ryapsiz simiz bitta va ikkita bo'ldi undan oldingi darsimizda yana bitta sni o'tgan edik shu bilan s fonemasini ifodalaydigan harflarimiz tugaydi va zot harfi bu ham fors tilida demak z fonemasini ifodalaydi demak zimiz uchta bo'ldi va keyingisi to harfi bu t ni ifodalaydi va eng oxirgi harfimiz bu zo harfi bu, bu ham z fanemasini ifodalaydi demak shu bilan bugungi o'rganadigan mana shu oltita harflarimiz mana uh, shulardan iborat bu harflarimiz barchasi tor ko'rinishli harflar faqatgina mana bu eng oxirgisi to va zo harflari satr ustida yozilishi mumkin qolgan barchasi satr ostida yoziladi va bu harflar ham ko'rib turibsiz juft juft va o'zining nuqtalari bilan farq qiladi ho'p ha, bularni hozir bir ko'rib chiqamiz demak birinchi harfimiz sin harfi sin harfimiz qanday yoziladi hop mana bu ko'rsatkichlar bo'yicha demak o'ngdan chapga qarab yozib kelamiz xuddi uh, insonni tishlariga o'xshagan umuman tishlariga o'xshagan mana uh, bu shaklni hosil qilamiz tepadan tushib pastga va yana ko'tarilib yana tushib va yana ko'tarilib va yana xuddi uh, nunga uh, o'xshagan uh, qozonchani yasaymiz ya'ni yozamiz ho va bu alohida shakli hisoblanadi ho'p so'z boshidagi shakli esa mana bu o'sha alohida shaklini o'sha boshlagan qismimizni davom ettirib qo'yamiz faqat mana bu yerga qo'lini beramiz demak bu uh, so'z boshidagi shakli ho'p so'z o'rtasidagi shakli esa demak qo'li ko'ryapsiz ikkita tarafdan bo'ladi demak bu yerdan yozib kelamiz yuqoriga ko'tariladi pastga tushadi yuqoriga ko'tariladi pastga tushadi va yuqoriga ko'tarilib yana mana bu yerdan qo'l uzatamiz agar o'lchamini olmoqchi bo'lsangiz mana shu tishlarini bitta katakka sig'dirsangiz bo'ladi o'shanda o'lchami boshqa harflar bilan bir xil ketadi ko'ryapsiz mana buni bitta katakka va buni bitta katakka sig'dirsangiz o'lchami bir xil bo'ladi hop va eng oxirgisi bu sinning so'z oxiridagi shakli mana bu qo'li demak o'ng tarafdan qo'li bor kelib turib xuddi so'z boshidagi shaklga o'xshagan shaklni yozamiz va eng oxiri qozonchasini qilib mana yuqoriga ko'tarilamiz demak bu sin harfining 4 to'rttala ko'rinishi va alifboning 14 to'rtinchi harfi sanaladi va ba, nin, ladha, bu demak fors tilida s sa, fonemasini ifodalaydi Xo'p, bu sin edi keyingisi e, demak sinni albatta yozib chiqamiz yozuv daftarimizga hop va keyingi harfimiz shin harfi o'sha sinni qanday yozgan bo'lsak shinda ham xuddi shuni bajaramiz ya'ni shu amalni bajaramiz faqatgina nuqtalarni uchta e, nuqtani yuqorisiga qo'yamiz demak e, bitta ikkita so'ngra tepasiga bitta uchinchi nuqtani qo'yib qo'yamiz o'rtasida joylashsin va ana o'shanda bu shin harfi bo'ladi alifboda sindan keyin keyingi o'rinda turadi va bu o'n beshinchi harf sanaladi va fors tilida demak shi fanemasini ifodalaydi ho'p va buni ham daftaringizga yozuv daftaringizga yozib chiqasiz keyingi harfimiz sot harfimiz demak sot harfimiz yozilishi jihatdan biroz murakkabroq qanday yozamiz diqqat qiling mana bu boshlanish nuqtasi mana bu yerdan bo'ladi demak mana bu yerdan yuqoriga ko'tarilamiz pastga tushamiz va yana biroz yuqoriga ko'tarilib bilinar bilinmas tuguncha hosil qilamiz va yana ortga qaytamiz xuddi singa o'xshagan qorinni hosil qilamiz tushunarli bu alohida shakli yana takrorlayman yozayotganimiz yuqoriga ko'tarilib pastga tushib yana yuqoriga ko'tarilamiz yana pastdan va yana yuqoriga ko'tarilamiz mana shu raqamlar ko'rsatkichlar bo'yicha harakat qilsangiz yozuv bexato bo'ladi hop bu alohida ko'rinish edi so'z boshilik ko'rinishi qanday bo'ladi demak so'z boshilig ko'rinishi xuddi alohida ko'rinishiga o'xshaydi faqat uni davom ettirib qo'yamiz demak bu yerda ham mana bu bo qismdan boshlaymiz yozishni demak yuqoriga ko'tarilib pastga tushamiz va, va mana bu yana yuqoriga ko'tarib tuguncha hosil qilib turib va mana bu yerdan qo'lini beramiz mana bu shakli albatta bo'lishi shart agar bu shaklini yozmasangiz harf boshqa harfga o'xshab qolishi mumkin shuning uchun mana bu qismini albatta yozing hop demak bir ikki va uch mana bu qo'li ho'p so'z o'rtasidagi shakli qo'l bu yerdan keladi demak qo'l bu yerdan kelib turib tekis yozsangiz ham bo'ladi qo'l bundoq keladi va yana yuqoriga ko'tariladi xuddi so'z boshi yoki alohidaga o'xshagan pastga tushib turib yana yuqoriga ko'tarilamiz va mana bu yerdan qo'lni beramiz tushunarlia demak ma qarang mana bu yerdan kelib tepaga ko'tarilamiz pastga tushamiz va yana biroz tepaga ko'tarilib va yana bunday yozamiz ho va so'z oxiridagi shakli ham mana shu so'z o'rtasidagi va alohida shaklni chachishmasidan hosil bo'lgan desak bo'ladi qo'l mana bu yerdan kelib yana yuqoriga ko'tarilamiz ikkinchi bo'lib ho'p uch pastga tushamiz va to'rtinchisi eng oxirgi mana bu qozonni hosil qilamiz alohida shakli so'z boshida shakli so'z o'rtasida shakli va so'z oxiridagi shakli bu alifboning 16 oltinchi harfi sanaladi va aytib o'tdim s fonemasini ifodalaydi Xo'p, va buni ham daftarimizga chiroyli qilib yozib olamiz to'rtta shaklda. keyingi harfimiz zot harfi xuddi sotni qanday yozgan bo'lsak zotni ham shunday yozamiz faqat nuqtasi nechta bo'larkan bitta bo'larekana yuqorisida bir dona nuqta bo'ladi mana shu nuqtani qo'yishimiz shart ho'p o'zi sezgan bo'lsangiz alifboyimizda nuqtalarning ahamiyati bor ularning tushib qolishi hatto joyni o'zgartirishi ham harfning sifatiga ta'sir qiladi harfning o'zgartirib ketishiga umuman harf o'zgarishiga ta'sir qiladida harf o'zgarsa butun boshli so'z o'zgarib ketishi mumkin ho'p alifboning 17 yettinchi harfi va bu ham demak z fonemasini ifodalaydi hop buni ham daftarimizga chiroyli qilib yozib chiqamiz va eng oxirgi o'rganmoqchi bo'lgan shaklimiz ya'ni bir xil shakldagi harfimiz bu to harfi ho'p to qanday biroz oson lekin o'ziga yarasha qiyinchiligi bor ho'p toni yozayotganda mana bu alohida shakli demak mana bu qismdan boshlaymiz xuddi sotga o'xshagan mana shu Uh, joydan yozamiz mundoq tepaga chiqib turib pastga tushamiz tushamizda o'sha birinchi boshlagan joyimizni tutashtiramiz va eng oxiri xuddi uh, alifni razmeridek alifni o'lchamidek uh, mana bu tayoqchani eng oxiri pastiga tushirib qo'yamiz tushunarli uh, agar alifni qanday o'lchamda yozgan bo'lsangiz to'ni ham ana shu o'lchamda yozsangiz yozuvingiz uh, bir xil chiqadi Xo'p, demak qarang 1 pastga tushamiz tutashtiramiz va eng oxirida alifni tushirib qo'yamiz ho'p endi ba'zan masalan uh, mana bu qismida ham boshlashadi pastga tushib turib keyin davom ettirib oxirida tutashib qo'yadigan joylari ham bor hop ha, bu so'zning o'rtasida yoki boshida kelganda qo'l uzilishiga olib kelishi mumkin shuning uchun mana bu uh, -ma, navbat bilan mana shu uh, navbat bilan yozilganimiz bo'yicha yozganingiz ma'qulroq ho'p so'z boshidagi shakli ham xuddi alohida shakliga o'xshaydi demak mana shu nuqtadan boshlab hop sekin qo'lini beramiz-da, mana bu qo'li agar harf undan keyin harf bor albatta harfni yozib ketaveramiz va eng oxirida mana bu tayoqchasini qo'yamiz tayoqchani qo'yishga shoshilmang Tushunyapsizmi? ho'p yozayotganimizda yuqoriga ko'tarilib mana shu shaklni hosil qilib olamiz-da, keyin qolgan harfimizni yozib ketamiz-da va tugagandan keyin tayoqchani sekin qo'yamiz Xo'p, so'z o'rtasidagi shakli ham xuddi shunday demak mana bu qo'li bilan kelib turib yuqoriga ko'tarilamiz va pastga tushib turib yana qo'l beramiz-da, harfimizni yozib ketaveramiz eng oxirida tayoqchasini tushiramiz va so'z oxiridagi shakli ham xuddi shu amalni bajaramiz mana bu qo'li demak kelib turib yuqoriga ko'tarilamiz va tutashtiramiz eng oxirida demak nima mana bu tayoqchasini alifni bitta tushiramiz Xo'p, alifboning o'n sakkizinchi harfi va albatta bu satr ustiga yoziladi va bu t fanemasini ifodalaydi demak tni ifodalaydigan harflarimiz ikkita bo'ldi birinchisi t edi va mana bu to harfi ho va buni ham daftarimizga chiroyli qilib yozib chiqamiz va bugungi o'rganmoqchi bo'lgan eng so'nggi harfimiz bu zo harfi xuddi o'sha toni o'zi faqatgina nuqta ko'ryapsiz bir dona nuqta bor mana shu mana shu joyda mana shu joyga bittadan nuqta qo'yib chiqamiz bu zo harfini ifodalaydi va alifboning o'n to'qqizinchi harfi va z fanemasini ifodalaydi demak fors tilida z tovushi bitta va uning harflari to'rtta degan edik mana bugun to'rtinchi harfni ya'ni z ifodalaydigan to'rtinchi harfni ham o'rganib oldik ho va buni ham albatta daftarimizga chiroyli qilib yozib chiqamiz shu bilan bugungi harflarimiz o'rganmoqchi bo'lgan harflarimiz o'z nihoyasiga yetdi ana endi har An doimgidek ularni so'zlarda ko'rib chiqamiz birinchi so'zimiz nima ekan so'rx so'zi Xo'p, sin r x va sin tepasida nima bor pish bor a. demak sorx bu qizil degani Xo'p, keyingi az, so'zimiz asb so'zi Xo'p, alif sin b va alifni tepasida zabar bor va shuning uchun buni as deb o'qiymiz ot degan ma'noni ifodalaydi va eng oxirgi so'zimiz nemak ekan mana qarang dol re va sin harflari d tepasida zabar bor d a r s dars so'zi so'r as va dars so'zlari dars degani bu o'zbek tili singari dars degan ma'noni ifodalaydi ho'p keyingisi keyingi so'zimiz shopu so'zi hop shin alev pe va vov harflari ko'ryapsiz sh o p u shopu shlyaпа degan ma'noni bildiradi hop keyingisi shish demak ikkita shin harfi yozilgan va buni o'rtasida qandaydir unli fonema bor va demak pastida nima bo'ladi ziri bor sh e sh shesh harfi ho'p demak shesh 6 degan ma'noni bildiradi va eng oxirgisi D, dol vov va shin harflari demak d vov uni ham ifodalarda, u sh dush dush degani demak yelka degan ma'noni bildiradi Xo'p, keyingi so'zimiz Xo'p, sotga bag'ishlangan ko'ryapsizmi sin bilan yoziladigan so'zlar bor sot bilan yoziladigan so'zlar bor va se bilan ham yoziladigan so'zlar bor edi Ularni adashtirib yubormaymiz masalan boya so'rx so'zini sin bilan yozdik uni sot bilan yozmaymiz xato bo'ladi ho'p shuni orga, o'rganayotganimizda qaysi sirlar bilan yozolganzni ya'ni yozishimiz shartligini yani bilib olishimiz kerak demak birinchi harfimiz qaysi ekan sot harfi alif b vof va nun s o b u ni sobun demak sovun degani ho'p keyingisi P, ale nun sot dol harflari demak p o n s demak sni tepasida asi bor ekan mana bu transkripsiyada bor va oxiri dol pon sad ponsad besh yuz degan ma'noni bildiradi hop va eng oxirgi so'zimiz shin X va sot harflari demak bu yerda shinni tepasida mana bu transkripsiyaga qarab bilsak bo'ladi zabari bora sh a x s shaxs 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 degan ma'noni kishi degan ma'noni bildiradi ho'p keyingisi zot harfiga demak zot re b zarb so'zi hop zarba zarb degan ma'noni bildiradi hop keyingisi re alev zot va yoy harflari demak rozi degan ma'noni bildiradi rozi rozi bo'lmoq rozi degan ma'nolarni ifodalaydi va zotning so'zning oxiri kelishi houz so'zi demak h ov mana bu v ov difoni bor ni do ovoi ham deyishadi demak houz houz degan basseyn hou degan ma'nolarni ifodalaydi hop va keyingisi toga bag'ishlangan ko'ryapsiza toning so'z boshidagi shakli t ya'ni to alif sin toz toz shu idish ma'nosini ifodalaydi ho'p keyingisi t u ti tu ti demak to'ti qushning nomi va eng oxirgisi xat so'zi demak mana bu yerda hai ni tepasida asi bor xat hop hat bu xat yozuv degan ma'noni ifodalaydi va eng oxirgisi zoga bag'ishlangan qaysi so'z ekan zohr so'zi demak zo harfi h ya'ni hoya havas deb o'rgandiku va re harflari zohir tush payti zuhr mahali ho'p keyingisi entezor so'zi alef nun te ze zo alif va re en te zor ko'ryapsiz alifni tagida ziri bor آب تنه تیگی دم زیربار. دمک انتظار، انتظار کتیش دیگه معنایی فدارهایم. و این آخر کسوزم از خداهافیس خ ق خ دال علیف دمک خ نتیپ استد. اوسبار خداهافیس خ ق خ دال علیف دمک خ نتیپ استد. اوسبار خداهافیس خ ق خ دال علیف دمک خ نتیپ Xo'p, shu bilan bugungi o'rganadigan harflarimiz o'z nihoyasiga yetdi va bu harflarimizni yozib chiqamiz va mana bu so'zlarni ham daftaringizga uh, chiroyli qilib yozib ko'ring men hozir o'qib beraman ularni ma'nosini lug'atdan o'zingiz topib ko'ring Xo'p, birinchi so'zimiz so'r asb dars shopu shesh arzish sobun ponsad xos zarb hozir حوز تاس توتی خط ظهر نظر نانوا خواب شتر شتر دوش بطری خواب سر دوست ترسو سوزدارم و شو بلن نبتیگی است خردائیم گیدیک Uh, harflar tushib qolgan hozir o'tganimiz buni o'zingiz bir qilib ko'ring mana bu pastdagi o'qilishiga qarab qaysi harf tushganini agar qiynalsangiz videoni biroz orqaga qaytarsangiz buni hozir o'tdik ho bu davomi bu ham davomi va eng oxirgi mashqimiz har doimgidek harflarni yig'ib bitta so'z hosil qilish hozir mana shu ikkinchi so'zimizni yozib ko'ramiz demak birinchi harfimiz qaysi ekan dol harfi hop mana dolni yozamiz ho'p dol keyin nima yozamiz alifni yozamiz dol chunki dol bilan alif ulamaymiz qo'shilmaydi hop va nunni yozamiz nuqtani qo'lni uzmaymiz sh ni yozish biroz noqulay bo'lganligi uchun man chiziqdan chiqib ketyapman mana sh ni uchta tishini qilib va jimni demak so'z o'rtasidagi va alifni qo'ydik ho'p demak nuqtalarni endi qo'yib chiqamiz d alif sal ko'tarilib ketdi va mana bu yerga demak nuqtani qo'yamiz nunniki do va shinni demak ikkita nuqtasi pastida va yuqoridagi uchta nuqtasi va albatta jimni yana bitta nuqtasini qo'ydik hop qanday so'z bo'ldi shu yerda demak d de, o n mana bu yerda zir bor ya'ni esi bor d o n e sh j u donishju donishju talaba degan ma'noni ifodalaydi Xo'p. demak qolganlarni ham mana shunday o'zingiz chiroyli qilib yozib chiqasiz bu davomi shu bilan bugungi darsimiz uchun ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetyapti va bugungi o'rgangan harflarimiz umumiy oltita harfimiz bilan yigirma beshta harfni o'rgandik azizlar demak biz yigirma beshta harfni o'rgandik va to'rtta o'sha harakatlar va maddi va ozgina harfimiz qoldi va bularni ham kelasi darslarda sekin asta o'rganib olamiz hammangizga salomatlik va xotirjamlik tilagan holda siz bilan xayrlashaman xudo salomat bo'ling